Munisa Rizayevaning reklama narxi qancha? Hozir bilib olamiz. Munisa opani adminlari reklama bo'yicha, Buni reklama bo'yicha. reklama bo'yicha bitta reklamamiz bor edi opa. Qanaqa? Restoranimiz bor edi. Nima qilish kerak? Shuni Instagramga stories post qilish kerak. Qattan Toshkentda joy. Toshkentda, Qibrayda. Ha, Qibrayga. Sal muammo bo'ladi lekin. Nimaga? Chunki reels solish kerakmi yoki story? Reelsga ham, stories ham, ikkalasi ham. Reels 10 mingdan boshlanadi aka. Aha, storieslar-chi? Stories tak, 7 ming bo'ladi. Stories 7000. Ha, Shartnoma qilish iloji bormi yillikka? bor. 1 yil, 2 yillarga necha pullar bo'ladi agar shartnoma qiladigan bo'lsak? Asosan biz shartnoma qilishimiz kerak. Qanchadan? 300 mingdan boshlanadi. 1 yillik shartnoma. 1 yillik 300 ming a? Bo'ldi, bir maslahatlashaylik agar yana telefon qilaman. Reklama narxini eshitdingiz. To'g'risi, men bu narxni shu vaqtgacha eshitmagandim. Xo'sh, arziydimi? Siz mana shu narxga reklama qilingan bo'larmidingiz? Izohlarda yozib qoldiring.